Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan doktor Sabirov. Bugun gaplashadigan mavzuyimiz temperatura, ya'ni isitma chiqishi. Isitma nimaga chiqadi? Isitma tushirish shartmi? Va isitmani tushirish yo'llari haqida gaplashib o'tamiz. Azizlar, bizni qo'llab-quvvatlayotgan hammaga kattakon rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizni ko'rib, uni tarqatishda yordam berayotganlarga hammaga kattakon rahmat. Qolganlar ham kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizdan umiddaman. Ha, aytgancha azizlar, kanalimizdagi konkurs esingizdan chiqmasin. Kanalimizda 1000 obunachi bo'lgandan keyin konkurs boshlanadi. Hozir 740 ta obunachimiz bor. Shuning uchun o'z yaqinlaringizga, qadrdonlaringizga, do'st-birodarlaringizga bizni kanalimizga ulanishni tavsiya qilsangiz, biz xursand bo'lardik. Temperatura ko'tarilishi bu nima? Temperatura ko'tarilishi bu organizmning himoya mexanizmi hisoblanadi. Normalda temperatura 36.6 bo'ladi va bu har kimda har xil bo'lishi mumkin. Birovlarda 36.4, 36.5, yana birovlarda esa bu 37 bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham shunga e'tibor berib individualni qarash kerak bo'ladi. Endi tanada hamma joyda temperatura bir xilmi? Yo'q. Bu og'iz bo'shlig'i va pahvaga o'lchaganimizda bu 37.2 bo'lishi mumkin. Rektan o'lchasak 37.7 bo'ladi. Albatta, temperatura o'lchaganda shularga e'tibor berish kerak bo'ladi. Temperatura ko'tarishiga sabab birinchi navbatda bu infeksiya. Ya'ni infeksiya tushgandan keyin temperatura ko'tariladi. Ba'zi bir mikroorganizmlar, ba'zi bir infeksiyalar baland, ya'ni katta temperaturaga chiday olmaydi va nobud bo'lishadi, yashay olishmaydi, ko'payisha olishmaydi. Shuning uchun ham temperatura ko'tarilganda esda tuting, temperaturani darrov tushirish shart emas. Temperaturani tushirish, ya'ni 38 dan baland bo'lgandan keyin tushirsak bo'ladi. Bunga sabab hujayralardagi oqsil moddalari denaturatsiyaga uchrab bizga zarar yetkazishi mumkin. Shuning uchun ham 38 dan baland bo'lgandan keyin temperaturani tushirish kerak. Sabablari ko'p bo'lishi mumkin isitma chiqishining. Bular xronik kasalliklar: gastrit, yaza, pielonefrit, prostatit va boshqa kasalliklar. Temperaturani qachon tushirish kerak? Albatta, temperaturani 38 gradusdan baland bo'lgandan keyin tushirish kerak. Sababini aytib o'tdim. Sababi oqsil moddalarini, organizmdagi oqsil moddalarini denaturatsiyaga uchrab bizga zarar keltiradi. Shuning uchun ham 38 gradusdan keyin asta-sekinlik bilan temperaturani tushirish kerak. Birinchi qiladigan ishimiz parastamol. Bu parastamolni kuniga 3-4 mahaldan ichsak bo'ladi. Keyingi dorimiz asetilsalisilata. Buni ham kuniga 3-4 mahaldan ichsak bo'ladi. Yana bir dorimiz bu ibuprofen. Ibuprofenni 200 mg har 6 soatdan ichsak bo'ladi. Lekin ibuprofenning pobochni effektlari ko'p. Organizmga yomon ta'sir qiladi. Gastrit olib kelishi mumkin, krovatasiyus bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham birinchi navbatdagi ishlatiladigan parastamol va asetilsalisilatadan foydalansak bo'ladi. Yana bir dorimiz bu nimesulid. Nimesulid dorisi nesteroidin protovaspalitetini preparat hisoblanadi. Ya'ni yallig'lanishga qarshi nesteroid preparatimiz. Bu preparat temperaturani yarim kungacha tushirib turish xususiyatiga ega. Bu temperaturani tushiribgina qolmay, yallig'lanishga qarshi vosita ham hisoblanadi. Ya'ni shamollashda ishlatsak bo'ladi. Keyingi qiladigan ishimiz optirania, ya'ni tanamizni iliq suv bilan, xona haroratidagi suv bilan artib chiqamiz. Hamma joyni artib chiqamiz. Bu spirt bilan artgandan yaxshi. Keyingisi tanamizga, ya'ni peshonamizga, qo'ltiq ostimizga, pahva obosiga sovuq suvga dokana yoki qandaydir materialni botirib qo'ysak bo'ladi. Yana temperaturani tushirishda ko'p xatolarga yo'l qo'yiladi. Bular ko'rpa bilan bosirib olish, o'zini issiq qilish, keyin issiq choylar, issiq damlamalar qabul qilish, bular hammasi xato hisoblanadi. Eng yaxshisi tepada aytib o'tgan maslahatlarimga rioya qiling va albatta xonani shamollatib turish esingizdan chiqmasin. Bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Azizlar, bizga esa davom eting, kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling.